Ulug'bek Jo'rabek doyalarga, Laylo, Yayra, Mavluda ismli, Nasiba ismli chechalarimga chin ko'ngildan ta'zim bilan bergan salom. To'y deganda zo'r xizmatlar qilinadi. Do'st qo'ni g'anim bag'i tilinadi. O'rozboyga, Bahodirga, Yusufboy jiyanlarga, Muyassar, Dilafruz, Jadra chechalarimga chin ko'ngildan egilib bergan salom. Ana ko'y beshanlar, baxtli bo'linglar. Kelin yaxshilikni aylagan odat, sepli kelinlik endi ham bo'lgan alomat. Shu uydan topgaysan baxtu saodat. Ilhomga, Bahodirga, Rustamga, Tohirga, Fayzulla, O'ktam, Muzaffar, Anvar, Sardor, Mansur, Otanazar, ana bolalaringiz. Manzuraga, Sayyoraga, Ziyodaga, Mastura, Olmaxonga, Mahbuba, Nargiza, Gulnor, Jamila, Gulnor, Nazira chechalaringga chin ko'ngildan egilib bergan salom. 0 2 bajasi bor. Hey, bunu getir, hey, bunu getir. Bo'laveradi. Bo'ldi. Ha, hammani Yonib turgan mashina ishlatib. Bo'ldi, ayrilsa, rahmat. Xudoyim seni bilsin. Yaxshi rahmat. Hayotda qochinglar, yomon so'zlardan yuringlar, yaxshilar aytgan izlardan, ko'p kelinlar o'rnak olsin sizlardan. Quvvat Ravshanizdagi Anargul Nargiza ammanga, Manzuraga, Gulziraga, Hamida Umidoy opalarga, G'ulomjon, Qudratjon, Ikrom, Qurvat, San'atjon, Surojbek, Bayram, Temur, Ko'ktam, Sardor, Rahmatjon, Komiljon doyalarga, Diloromga, Salomatga, chechalaringiz Oyimgul Marduba, Yarquloy Marg'uba, Mahfuza chechalaringga, Sevinjoy Barchinoy Zumrad Dilnura singilga, Zarinaga, Imonaga, Sarvara, Shaxsda Oynura singil qizlarga chin ko'ngildan egilib bergan salom. Ana katta rahmat. Baxtli bo'linglar. To'ylaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Xushxabarlar elga qarab ketdi bugun, ikkala yosh oila safga o'tdi bugun. Ota-ona murojaat etdi bugun. Jiyanlarga navbat keldi. Asadbek jiyan, Shahrux Odilbek jiyanga, Izzat, Bunyodbek, Bobur, Sulaymon ismli ukalaringga, Shahlo opaga, Zeboy opaga, Nasiba Muqaddas opalaringizga, Usmon jiyan, Sardorbek, Sanjarbek, Azamatjon jiyanlarga, Bonuga, Gulnozga, Shakarjon, Qunduz chechalaringga, Azim Otabek, Rashid Nurbek, ana Jo'rabeklarga chin ko'ngildan egilib bergan salom. Ha, bo'pti. Hayotda qochinglar yomon so'zlardan, yuringlar yaxshilar aytganingizlardan, ko'p kelinlar o'rnak olsin sizlardan. Ruslan, Bahrom, Vohidjon doyiga, Sayyoraga, Muhabbatga, Mastura, Farida chechalarga, Gulnoraga, Shukurjon, Gulbahor, Zuhra sayyoralarga, Saidaga, Faridaga, Sevaraga, ana bolalaring bo'ladi. Ro'za, Feruza, Maqsuda, Iroda, Muborak, Munira, Mavluda bolalaringga, Nodirbeklarga chin ko'ngildan egilib.